Muhojirlarga patent sotishdan Rossiya hukumati qancha daromad ko'radi? Mehnat muhojirlariga patent sotishdan Rossiya hukumati 2018 yilda 866 million AQSh dollari miqdorida daromad ko'rdi. O'tgan yili davomida Rossiya migrantlarga jami bo'lib 1 million 700 ming ishga ruxsatnoma rasmiylashtirildi. Mehnat muhojirlariga ishga ruxsatnoma hujjatlarini rasmiylashtirishdan Rossiya hukumati 2018 yilda 58 milliard rubl, ya'ni 866 million AQSh dollari foyda ko'rdi. O'tgan yili davomida hammasi bo'lib 1 million 700 ming patent rasmiylashtirilib, ulardan davlat subyektlariga tushgan avans to'lovlarining miqdori 57 milliard rublni tashkil etdi. Bu haqda jurnalistlarga Rossiya Ichki ishlar vazirligining migratsiya departamenti boshlig'i vazifasini bajaruvchi Valentina Kazakova xabar qildi. Rossiya politsiyasi keltirayotgan raqamlardan 2019 yilning boshida Rossiyada yashayotgan xorijliklar soni 10 millionga yetganini ko'rish mumkin. Bu o'tgan yilgi ko'rsatkichga nisbatan 500 ming kishiga ko'proqdir. Migratsiya departamenti vakilasi mehnat muhojirlarining asosiy qismi O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'iziston fuqarolari bo'lib, ularning aksariyat qismlari Rossiyaning Moskva, Sankt-Peterburg va Rostov shaharlarida joylashganini ma'lum qildi. Bundan oldinroq Valentina Kazakova 2017 yilda migrantlarga ishga ruxsatnoma sotishdan Rossiya 51 milliard rubl miqdorida daromad olganligini xabar qilgan edi. 2018 yilga kelib esa bu ko'rsatkich juda ham sezilarli songa o'zgargan. 2019 yilning yanvaridan boshlab Rossiyaning deyarli barcha mintaqalarida patent narxlarini qimmatlaganligi to'g'risida xabar qilingan edi. Do'stlar, shuning uchun ba'zi bir bemaza bloggerlarning Rossiyada patent bekor qilinadi degan gaplariga ishonib o'tirmang. Rossiyada patent bekor qilinar ekan degan odamning boshiga meni nomimdan yaxshi bir nush urib qo'yishni esingizdan chiqarmang.